Bitta gap aytaymi? Oshqozonni kestirish, har xil operatsiya usullari bilan odam o'zini figurasini o'zgartirish, ozishga harakat qilish, yoki yuziga har xil ukolla qilish, botoks fillerli. Man qarshiman. Qizlar, ayollar, miyalarni yig'ib olinglar. Oshqozon kestirgan odam o'sha invalid hisoblanadi. Butun odam emas. Yuzingizga har xil ukol-bukol qilasizlar, bu bora-bora ужасga aylanasizlar. Ужас. Mana qaranglar, ya естественная. Какая красивая, какая хорошенькая. И вам советую. Не надо har xil ukollarni tiqib yuzingizga. Ko'zingiz piskalashib ketadi, labilan mundoq qilib. Keyingi videomni ko'ringlar. O'shunaqa holatga aylangingizni kesib bilmadim. Просто ведьма bo'lib qolasizlar. Ведьма. И все.